Tushda inson ko'rsa nima bo'ladi? Tush ko'ruvchi tushida notanish insonni ko'rsa, u inson hech kimga o'xshamasa, tush ko'rgan kishining nafsi deb ta'bir qilinadi. Tushga agar chiroyli libosdagi insonlarni ko'rgan odam biror narsadan xursand bo'ladi, davlatdan kutganiga erishadi. Sevgilisini boyi osganini ko'rish yaxshilikka deyiladi. Boshi yuvilgan insonni ko'rgan kishi dushmanlarini engadi. Tushda soch qirqgan insonni ko'rish yaxshilik alomati emas. Bunday tush ko'rganni umr yo'ldoshi eri vafot etadi yoki er xotin ajrashadi. Biror kishi tushida soqoli yulinganini ko'rsa yoki ularni oz qollari bilan yulsa, ishlari oz yo'liga tushadi. Tushida soqoli oqargan insonni ko'rgan kishining obro'yi ortadi. Soqoli kindigagacha tushgan kishini ko'rgan kishi qo'shnisiga qarshi ish qiladi. Shunday tush ko'rgan yosh kishi merosga ega bo'ladi. Tushda inson soqolidan tuklar kamaygan kishini ko'rgan kishining davlati kamayadi, tinchi yo'qoladi. Oyoqlarida tuklar juda ko'p insonni ko'rgan kishining birodarlari va farzandlari ko'p bo'ladi. Badanni tuk bosgan kishining ota sodiq og'li bo'ladi. Badanidagi tomirlarni ko'rgan kishi ota-onaning boyligi bilan qudratli bo'ladi. Biror kishi tushida qornidan et yoki teri chiqqanini ko'rsa, boyiydi. Biror kishining yuragini chiqarib eganini tush ko'rgan odam mol-mulkka ega bo'ladi. Boshidan qon oqqanini ko'rgan kishi ham shunday. Badanini tuk osmaydigan joylarini tuk bosganini ko'rish boylik va obro'ga ishoradir. Beldan yuqoridagi tana a'zolarida kamchilik borligini ko'rgan kishi azobda qoladi. Tushda odam ayol kishi shunday tush ko'rsa, eri bilan ajrashadi. Tushida rangi oqarganini ko'rgan kishi kasal bo'ladi. Tanasining biror joyida ortiqcha a'zo borligini ko'rgan kishi boyiydi. Semirganini ko'rgan kishi dushmanidan ustun keladi. Sochi uzun bo'lib ketganini ko'rgan kishi farzandli bo'ladi. Sochini qo'li bilan kesgan ayolning eri ko'p otmay vafot etadi. Tushida inson go'shtini eyish g'iybat, yomon so'zdir. Tushda joynamoz tushida joynamoz ustida o'tirganini ko'rgan kishi hajga boradi. Ipak joynamozda o'tirgani va namoz o'qiganini ko'rgan kishi namozda va ishlarda riyokor, munofiq hashamatga berilgan bo'ladi. Tushda joynamoz ko'rish iffatli ayolga ega bo'lish deb ham ta'bir qilinadi. Tushda ko'rilgan zaytun halol mol deb ta'bir qilinadi. Zaytun daraxtini ko'rish oila va bolalar uchun hurmatli erkakdir. Tushda sariq zaytun ko'rish imondagi nuqson, gamdir. Zaytun yog'i ko'rish ilm, shifo va baraka deb ta'bir qilinadi.